Barcha barchaga salom. Efirda men Baxtiyor Turaxonov va bugungi kunda ijodda faol bo'lgan mehmonlarimiz xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bahoriy kayfiyatlar qanday? Bahoriy kayfiyatlar? Bahoriy. Kayfiyatlar zo'r. Zo'r. Suhbatimiz avvalida bir videoni tomosha qilsak, aniqrog'i bir filmdan parchani. Tavba. Nima jin tekkan erkaklarga? Qachon uchrashsa, albatta chiranishadi. Lekin ko'nglida kiri yo'q dala g'ulib ola. Hamayla. Kecha rasmlarimni ko'rib, o'ylab qoldim. Birorta ham birga tushgan rasmimiz yo'q ekan. Yur. Yuring. Yuring. Shaharga borib rasmga tushib kelamiz. Bugungi kunda endi siz bilan rasmga tushadiganlar ko'p, ha? Siz emas, boshqalar iltimos qiladi. Shunaqa desam bo'ladi, xudoga shukr. Talabalik paytlaringiz yodingizga tushdimi? Adashmasam, 2-kursda o'qirdim. 2017-yil. Endi mana internetdagi ma'lumotlarda, ya'ni siz haqingizdagi turli xil rolik va boshqa ma'lumotlarda aytsam, yoshini yashiradi, tug'ilgan kunni aytmaydi. Deredi, hisoblaydiganlar hisoblab oladi endi. Mayli, ko'pchilik so'rashdi-da, mayli, o'zlariga topshirdim, hisoblab olishsin. Senga buni kim aytdi? Masudaxon, sirdoshimiz, yo'lchini qo'yloqda ko'rgan ekan, aytibdiki, ular yo'lchi? Ha? Latta chaynarlarga o'xshab yugurib senga aytibdi-da. Hayot filmi harbiy yo'nalishdagi real voqealarga asoslangan film. İlk rolingiz. Debyut rolim. Debyut rol va tajribali rejissyorda, katta kinoda talaba uchun bu haqiqiy baxt. Lekin tasodifan kelib qolganman bu filmga. Institutda o'qib yurgan paytlarimda ustoz kasting o'tkazishga kelganlar va tasodifan o'sha yo'lakchada meni ko'rib qolganlar, kasting taklif qilganlar. Ularni yo'q, ularni ko'rib hayajonlanib qolganman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Gapira olmay qolganman. Keyin qizim, qaysi kursda o'qiysiz? Avval filmlarda tushganmisiz deb so'raganlar. Yo'q, men aktyorlik bo'limida o'qiyman, lekin hali filmlarga tushmadim deganimda ular, "Men kasting o'tkaza olmayman yangi film uchun, balki o'zingiz sinab ko'rarsiz" taklif qilganlar. Bugun endi kastingsiz taklif qilishyaptimi? Aynan, ikkinchi film Meros filmiga ham tushdim. Ularda kastingsiz o'zlari tasdiqladilar. Voy! Olma. Bu menga. Bu ne qilganim? Balki menga tashlagandir. Ayni paytda telekanalimiz orqali efirga uzatilayotgan olovli yurak. Yurakda ham bosh roldasiz. Yarashibdimi? Ali aka. Nega jimsiz? Yarashdimi? Hozir Ololi yurakka ham kastingsiz tasdiqlanganman. Ssenariy jo'natishganda yoqqan rolim, shuning uchun jamoam yaxshi, ko'pchilik so'rashadi. Hozirgi serial syomkalari ham davom etyapti, hali tuganmadi. Voqealar rivoji tezlashib ketyapti. Eng ko'p beriladigan savol qanaqa? Tomoshabinlar tomonidan, muxlislar tomonidan. Hozir men serialda o'tib tashlashdi. Yo'qolib qoldim serialdan. Qaytasizmi deb, hattoki ko'p vaqtdan beri gaplashmagan qarindoshlarim, do'stlarim telefon qilishdi. O'lib qolding dedi. Nima bo'ladi endi? Nima bo'ladi endi? Yo'q, qaytaman dedim. Endi agar bosh qahramon yo'q bo'ladigan bo'lsa, serial yo'q degani. To'g'rimi, Sardor? To'g'ri. Demak, qanaqadir mo'jiza bilan qaytsalar kerak. Tomoshabinlar endi ko'radi. Endi ko'radi. Xavotir olishga? Yo'q, xavotir olmanglar, qaytaman. Sevinch! Sevinch! Chiqdingmi hayotim? Nimaga keldingiz bu yerga? Ha? Seni juda ham ko'rgim keldi. Men seni sevaman axir. Sevgan odam bunaqa ish qilmaydi.
Seriallar bilan bir qatorda yana bir katta loyihada ishtirok etdingiz. O'zbek qizi deb nomlangan film. Uni suratga olish jarayonlari tugadi. 2 yil davomida suratga oldik o'zi ham. Chunki fasllarni ham kutdik orada. Qolaversa Belarusiyada ham tasvirga olish ishlari 90% suratga olish jarayoni Belarusda bo'lib o'tdi. Sentyabrda tugatdik, hozir dublyaj ishlari ketyapti, xudo xolasa, endi mayga premyera. Bu afsonaviy Zebo G'aniyeva haqida. Nafaqat Zebo G'aniyeva, barcha o'zbek ayollarini jasorati haqida. Yaxshi yigit. Kimsiz? Nima gunoh qildingizki, daryoga qizishibdi? Ismim Tohir. Tohir? Zebo G'aniyeva tomoshabinlarga o'zbek kino san'atining durdonasiga aylangan Tohir va Zuhra filmdagi Xorazmning go'zal malikasi roli orqali yaxshi tanish. U nafaqat mahoratli aktrisa, balki mohir mergan ham bo'lgan. Zebo frontda jang qilib, butun urush davomida 129 ta fashistni yo'q qiladi. O'sha payt 16 yoshda bo'lgan chaqqon qiz razvedkada ham jasorat ko'rsatadi. Ikkinchi jahon urushidagi xizmatlari uchun Zebo G'aniyeva yuksak darajadagi medal va ordenlar bilan mukofotlangan. U Ozarbayjon diplomati Tofiq Qodirov ga turmushga chiqib o'g'il ko'radi. Keyinchalik tarix bilan shug'ullangan hamyurtimiz sharqshunoslik fanlari doktori, professor darajasigacha ko'tariladi. Uzoq va mazmunli umr ko'rgan qahramon ayol 2010-yilda vafot etgan. O'sha davr haqida gap borar ekan, bir sevgi hikoyasini e'tiboringizga havola etmoqchimiz. Bu voqea 1944-yilda, Ikkinchi jahon urushi payti Fransiyada sodir bo'lgan. Ingliz askari 21 yoshli Pay Reginald bir banka sardina balig'i va murabbo qo'shilgan non bilan kechki ovqatga ketmoqchi bo'lib turgan payt uni kuzatib turgan qizni ko'rib qoladi. Qizning qorni ochligini sezib, unga baliq taklif qiladi. U esa bosh chayqab, non va murabboga qaraydi. Pay murabboni idishi bilan tutqazadi. Qiz shirinlikni olib qochib ketadi. Ertasi kuni pay qizga bergan idishni sut to'ldirilgan holatda topadi. Uning yonida esa qizning fotosurati bor edi. Ushbu juda qisqa uchrashuvning xotiralari men bilan abadiy qoladi, deydi pay. Yigit butun umri davomida suratni hamyonida saqlagan va uchrashishga umid qilgan. O'tgan asrning 70-yillarida qizni uchratgan joyga keladi. U biror bir ma'lumotni bilish uchun mahalliy cherkovga ham murojaat qiladi. Natija bo'lmaydi. 2022-yil iyun oyida pay xotira tadbirlarida qatnashish uchun Normandiyaga ketayotganida taksi haydovchisiga urush yillari tarixini aytib bergan. Haydovchi eshitganlarni mahalliy ommaviy axborot vositalariga gapirib beradi. Gazetada chop etilgan maqolada onasini tanigan ayol payning orzusini amalga oshiradi. Suratdagi qiz 92 yoshda edi. Deyarli 80 yil o'tgach, 99 yoshli pay yana uni non va murabbo bilan mehmon qildi. Qizig'i, onaxon ham o'sha askarni tanidi va taklif qilingan bir quti sardina balig'ini oldin bo'lgani kabi yana rad etdi. Haqiqiy tuyg'ular bo'lsa, yillar osha baribir so'nmaydi. Sevgi, muhabbat hammaga har xil keladi deganda, mana qarang. So'zimizni, hayotimizni sevib turmush qurganmisiz deydi, biz turmush qurib keyin sevishganmiz. Ulug'bek Rahmatullayev bilib qo'shiq aytgan, ha. To'ygacha sevgi bu orzu qamas. Haqiqiy sevgi keyin bo'lar ekan. Ular ham uylanganlardan keyin aytganlar, har holda. Keyin bilganlar. Darvoqa kimdan taklif tushgani yo'q. Shunaqa deb savol bersa, klipda suratga tushish shunaqa to'g'riroq bo'ladi. Nega hamma shunaqa deydi? Kim qoldi deydi? Oxirgi deyarli barcha kliplarda bosh rolda kim? Turda ko'pchilik xafa bo'lsa ham rad qilaman. Biroz shu kliplardan tanaffus qilaman. Qaytarib bergan ishonchim.
sevgiden topgan quvonchim. Qaytarib bergin yolg'onchim. Yodgor esa endi dastlabki qadamlarni qo'yapti. Xudo xolasa. Ozod Nursaidovaning klipida suratga tushdingiz, bir parchasini tomosha qilsak. Voy xafa bo'lma jonim, shon hayronman. Tilim sahar uzum ham, chitcha yomonman. Voy xafa bo'lma jonim, shon hayronman. Tilim sahar uzum ham, chitcha yomonman. Lekin Yodgor aktrisa emas. Yo'q, aktrisa emas. Qo'shiq kuylashni boshlagan edingiz. Qo'shiqchiman o'zim. Qo'shiqchilik sohasida o'qiganman. Vokalga ham borganman. Lekin sozanda sifatida bugungi kunda endi ijtimoiy tarmoqlar orqali sizni yaxshi tanishadi. Nega bunaqa burilish? Madaniyat kollejiga kirganimda ustozlar chalishganini ko'rib qiziqish paydo bo'lib qolgan. Doira ham chalardim. Endi baribir sluhi bor inson instrument chalishi osonroq. Urib chalinadigan instrument bo'lsa. Zarbli bo'lsa. Zarbli bo'lsa. Keyin shu 2020-yilda shu o'rganib chalib ko'rganman, qarasam o'xshayapti. O'zim chalganimda ham maza qilib chalaman. Men o'zi dutor chalaman o'zi degan. Dutor spes darsin dutor. Dutorda endi juda ham nozik harakatlar bo'lish kerak, notali narsalar baribir. Men tablani ko'proq chalganimda ichimdagi hamma g'uborlarim chiqib ketadi. Maza qilib chalaman. O'zimga ham yoqadi. Va doim u yoningizda. Ha. Bugun ham. Bugun ham. Eshitamizmi? Mayli. Lekin raqsga tushib o'tirdik. Shapaloqlaringizga ko'z tegmasin dedi-yu, bilasizmi? Shapaloq shirin ekan degan gap bor-ku. Mana shunaqa aniq zarbli doirachilarga ishlatiladigan. Lekin mana bir qarashda og'ir vazmi bejiz emas. Jahlingiz chiqsa. Yo'q, alam bo'lsa spokoyniroq. Hamma alamimizni shunda olamiz. Chalib maza qilib alam bo'lamiz. Endi ijodingiz tengdoshlaringizga, mana yoshlarga manzur bo'lganligi uchun auditoriya oshib boryapti Instagramda. Auditoriya oshib bordi. Birinchi oldin ham chalardim, lekin unaqa ko'p bo'lmasdi-da. Dul chalgan videomda Ozarbayjon usulini chalib qo'yganman. Shundan keyin sekin obunachilar ungacha 4000 ta yo 3000 ta adashmasam obunachi bo'lgan, ungacha keyin ko'payib 10000 taga chiqdi. Hozirgi kunda 741 000 ta obunachi bor. Hammasi jonli auditoriya. Mani ko'proq chet ellilar ko'proq kuzatadi. Hindiston, Erondan, Turkiyadan, Ozarbayjondan shunaqa yo'da muxlislarimiz ko'proq. Qachon endi konsertga boramiz? Nasib qilsa. Keyingi yil yoki bu yil. Reja bor. Reja bor. Instagramda ham taklif etishadimi? Instagramda ko'p taklif qilishadi. Qachon konsert berasiz? Yoki shu viloyatlarda yoki Farg'onada kelib konsert bering yoki Samarqandda konsert bering deb yozishadi. Sizni ham Instagramda tinimsiz bezovta qilishadi, aysanmi? Men Instagramda to'g'risi faolmasman. Ko'p mana shu mavzuda ham aytishadi. Faolmassiz, kam ko'rinasiz. Bilmadim. O'zi avvalda shunaqaman men. Ijtimoiy tarmoqlarga mukammal keta olmaganman, bilmayman nega. Atrofimdagilar ham aytishadi, kerak narsa, ayniqsa o'sha ijodkorlar uchun yaxshi narsa deyishadi.
ularni qistovi bilan xo'p, xo'p, xo'p deyman. Yaxshi narsalar bo'lsa qo'yib borishga harakat qilaman. Sardorning esa faoliyati bevosita ijtimoiy tarmoqlar bilan bog'liq hozir. Hozirda. Lekin baribir televizorni oldinroqda o'zim uchun. Endi nima deydi ko'pchilik, nima filmni ko'rmayapsiz deydi-yu. Nima televizor ko'rmayapsiz deyman, chunki rostdan ko'rmagan bo'ladi. Chunki bir haftada kamida 3 ta efirimiz bor. Telenovella, ikki seriallar orqali. Shu bilan bir qatorda ijtimoiy tarmoqlarda ham faolsiz. Ijtimoiy tarmoqlarda ha, shunaqa. Faolman, unda ham haftada 2 ta, 3 ta videolar. Endi hazilomiz o'zim tabiatimdan kelib chiqqan holda aniq qilaman. Endi televizorda tabiatimdan kelib chiqa olmayman, chunki u yerda ssenariy bor, ular nima desa shu, xo'p bo'ladi deb borib. Dastlabki rollaringizdan birini tomosha qilsak. Menga qara. Birga yashaydigan bo'lsak, shartlashib kelishib olaylik. Chotkamda tushyumaysan. Meni kiyimlarimni kiymaysan. Menga to'q qilmaysan. Chunki to'qdan qo'rqaman. Keyin men yoqtirgan qizga qaramaysan. Hozircha shu. Talabalik hayoti. Oltin davrim. Shaxsan o'zim hayotimni o'zgartirib yuborgan serial. Bu serialimiz ga O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist ustozimiz shaxsan kadrda qanaqa ishlash kerak noldan o'rgatganlar Faxriddin Shamsimatov. Bundan u shunaqa instinktga rasmga olib ketishgan, rasm mechidan qarab-qarab, sochi jingalik bo'ladigi, men balki tushgandir. Endi mana ijtimoiy tarmoq orqali tanilish muammo emas. Qanchalik bu uzoq davom etadi? Qachon uzoq davom etadi? O'sha o'zingizning kasbingizni professional egasi bo'lsangiz, uzoqqa bora olasiz. Buning uchun bilim olish kerak. Bilim olish kerak. O'z ustida ishlash kerak. O'qishga borib taqaladi bari. O'tgan yili tugatganman, magistraturani ham o'qiganman. Hali ham to'xtash niyatim yo'q, balkim chet elga borib o'qib kelsam, lekin deyman uydagilarga bo'ldi, shuncha o'qiding deyishadi. Lekin o'zimda o'qishga bo'lgan ishtiyoq bor. Kasbimni chuqurroq o'rganish xohlayman. Chunki qiziq men uchun. O'zi ham qiziqarli kasb. Imkoniyatingiz kichik bo'lgan taqdirda ham siz katta mashhurlikka erishishingiz mumkin. Istalgan yoshda navbatdagi lavhamizni tomosha qilsak. Ushbu harakatlar yaponiyalik Shizumori va uning qahvaxonasini dunyoga tanitdi. 80 yoshli qandolatchi yarim asrdan beri vazalarga shirinlik qo'yib, xaridorlar va sayyohlarni qiziqtirib kelmoqda. Maori kuniga 50 ta shirinlik tayyorlaydi. Bu karamel pudingi. Shunchaki ajoyib. Menga juda yoqdi. Biz Gonkongda tez-tez puding yeymiz, lekin bu shirinlik boshqacha. U yumshoqroq va unchalik shirin emas. Yaponiyalik keksa ijtimoiy tarmoqlarda mashhur ekanligini mijozlari orqali bilgan, chunki uning hatto smartfoni yo'q. Ijtimoiy tarmoqlarda o'zimning ko'plab postlarimni ko'rib, hayratda qoldim. Kafeda doim navbatlar bo'ladi, lekin hamma ham pudingni tatib ko'rishga muvaffaq bo'lavermaydi. Men karamel pudingining ashaddiy muxlisiman. Bu yerga do'stlarimni ham taklif qildim, lekin xafsalamiz bir bo'ldi. Soat hatto kunduzgi 2 bo'lmasdanoq puding tugadi. Pandemiya davrida qahvaxona qiyin kunlarni boshidan kechirdi. Mijozlar kamaygan, mahsulotlar narxi ko'tarilgan, lekin Mori o'z daromadiga zarar bo'lsa ham narxlarni oshirmaslikka harakat qilgan. Men mijozlarim ko'pligidan xursandman, lekin hammaga xizmat qilishga ulgurmayotganimdan afsusdaman. Aytish kerakki, ushbu qahvaxona 1971-yilda ochilgan. Shundan beri sayyohlarga xizmat qilib keladi. Harakatlari ham mohir rassomnikidek. O'z ishidan zavq olsa, bu yerdagilar ham buni his qiladi. Albatta. Yurakdan qiladi-da, o'shaning uchun yetib boradi. O'zini ishini ustasiligi uchun kelib chiqqan bu narsalar. Chunki undan oldin boshqacha qilib ham otib ko'rgan uni qo'ldigin. Keyin shu qarasa bu ham chiroyli chiqqan, ham o'xshagani shu bo'lgan va mana endi ko'zini yumib ham bajarsa kerak. Butun dunyoni hozir tanisa kerak adashmasam endi. Yodgori mana alohida ta'kidlab o'tdingiz. Jonli auditoriyam. Ya'ni turli xil tanlovlarda ishtirok etmaganman. Ijtimoiy tarmoqda shu kuzatuvchilaringiz ko'p bo'lishi uchun endi sir emas, auditoriyani kengaytirish uchun turli xil tanlovlarda. GIF tanlovlarda ishtirok etiladi, lekin o'zi yaxshi ko'rgan ishi bilan shug'ullansa, o'z-o'zidan qiziqish uyg'onadi va buning uchun aynan sozanda
aktrisa yoki aktyor bo'lish shart emas. Boshqa yo'nalishda ham ijod qilish mumkin va e'tiborni tortish mumkin. Material oltin, ipak kabi qimmatli. Rassom bolaligidan gullarni yoqtirgan va 2015-yilda ularni o'z qo'llari bilan tayyorlashni boshlagan. 15 yil davomida William o'z san'atining zargarlik buyumlari bilan taqqoslanadigan murakkab texnikasini ishlab chiqdi. Har bir gul tashlab ketilgan plastmassadan yasalgan. Men ularni tozalab, betakror shakl beraman. Bularning hammasi oddiy chiqindidan yasalgan bezaklar. Ish puxtalik va katta sabr-toqatni talab qiladi. Uilyamning aytishicha, unda hech qanday sxema yoki eskiz yo'q. Ijodkor shunchaki fantaziyaga erk beradi. Hozirda rassom Kenzo va Dior kabi mashhur brendlar bilan hamkorlik qilmoqda. Shuningdek, u Parijdagi nufuzli Grand Palace'da o'z asarlarini namoyish etgan. Xohish istak bo'lsa, oddiy chiqindi ham qo'lingizda san'at asariga aylanadi. Ha, bu narsaga oddiy misol mana karantinda birdaniga uyda o'tirib qoldik-ku hammamiz. Shu darajada zerikib ketganimizdan nima qilishni bilmasdan qo'limizga telefonni olib boshlagandik. Ungacha qilib turardik, yengil-yengil, azgina-azgina. Karantinda boshqa chora qolmagandan, hattoki o'zimni ayolim aktrisa bo'lmasa ham qo'liga telefon berib, u yerdan ovozini berib, bu yerda mana shunaqa qilib qilgandik. Demoqchi bo'lganim, odam agar o'z chindildan xohlaydigan bo'lsa, unga sharoit bo'lishi ham shart emas. Qanaqadir imkoniyatlar cheklanib qoldi bo'lmasa qilardim deysa ham shart emasligini bitta isboti bu ham. Muxlisingiz sizga shunday guldasta sovg'a qilsaysizmi? Xursand bo'laman. Xursand bo'lasizmi? Albatta. Xursand bo'laman. Hamma instrumentlaringizni chalib nimadir qo'ying deyshadi. Xo'p-xo'p deb. Biramalab nimadirlar qilib qo'yamanda. Hind tilini o'rganmoqchiman. Hind tilini o'rganmoqchiman. Xohlasa, ingliz tilini Bollywoodni zabt etamiz. Ha? Xohlasa. Bollywoodni zabt etamiz. Yaqin oradagi rejalar qanday? Hozirda yangi loyihada tushyapman. Bu haqda hali aytmadim.